Aka, bu mebellaringiz ma'lumotlari qanaqa? Ma'lumotlarni berib o'ting. Xo'p, aka, bunimiz 100% super мощный material bo'ladi. Pampers пружина, 22 поролон мочалка siga bo'ladi, aka. Мочалка ni ham yaxshilarini ishlatamiz, aka. Xo'p, orqalariga to'g'ri o'zini materialidan bo'ladi. Komplektida 3 dona pufigi bo'ladi. Размер i 230 ga 430. Xo'p, bularingizchi, aka? Bularingizni juda ochiq цвет ekan, go'zal ekan. Go'zal ochiq цвет li uylarga, ha, bu. Shunaqa, aka. Bunimiz размер i, aka, 330 ga 230 bo'ladi. Modelimiz hi-fi modeli bo'ladi. Komplektida MDF xona va ikkita pufigi bo'ladi. Yostiqlarimiz, aka, birinchi 10 ta xarid qilgan odamga bonus tariqasida qo'shib beramiz. Shunaqa. Materialimiz teddy materialda. Xo'p, unga ham xon qo'shib beraverasiz? Shunaqa, aka. Xo'p, aka, buni materiali ham bu bilan bir xil ekan, a? Bu Teddy rangi materialda, boshqacha aka. Rangi Xo'p. boshqacha. Buni ham размер lari qanaqa? Размер i, aka, 330 ga 230 bo'ladi. Modelimiz Meduza modeli bo'ladi, aka. Buni ham xuddi shunday bonuslarini 10 ta xarid qilgan insonga bolishlarni qo'shib beramiz. Мочалка lari buni ham bu aytgandek yaxshi. A'lo sifatda мочалка larimiz pampers пружина. Bular assortiment. Mana shu Shunaqa. ranglarni hammasida qilib beraverasiz. Albatta, aka. Ha, tushunarli. Rahmat sizga ma'lumotlar uchun. Aha. Kimga sifatli va hamyonbop mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqasiz. Bu mebelimiz shu turishi komplekt 4 million so'm, bu mebelimiz shu turishi komplekt 4 million 600 ming so'm. Obunachim bilan 50 50 loyihamiz davom etmoqda. Komment yozing va 50 ming so'm sovringa ega bo'ling.